Hey, salom hammaga, sizlar bilan yana o'sha Slider. Salomlashib qo'ying, Rekker, qani Rekker? Hey, do'stlar, sizlar bilan men Rekker. Qani meni do'stim Mr. Beast? Mana Mr. Beast ham kelib oldi. Salomlashib qo'ying Mr. Beast. Salom do'stlar, hammaga, men sizlar bilan doimgidek Mr. Beast. Salom Rekkerning Slider 001 ning obunachilari, tezda kanalga obuna va abu Nava like bosib qo'yinglar deyatgandim. Tugab qoldi. Chiqing biz uyimizdan, beso'roq kirmang. O'ldirib beraman. O'ldirma. O'zi chiqib qoldi. Chiqing. Yappa. Tezroq chiqing bizni uyimizdan, mol mulkimizga tegmang. Golden Aka, brown. meni urdi. Iltimos. Akangga qo'shib beraman. Hop, hazillashdim aka. Siz kuchlisiz, siz kuchlisiz. Hazillashdim. Nima deyapsiz? Yo'q, bitta kun kechiring, iltimos, bir kechiring. Iltimos. Men mana daraxtni qayoqqadir chiroyli qilib ekib qo'y. Lekin men uyimga yaqinroq bo'lsin. Agar menga yoqmagan joy bo'lsa, bitta yeysan mening. Kaltagimdan. Suvak bormi, suvak? Voy, nima yeydi? Ha, ha, bor, aytgancha bor suvak. Esimda tushdi, yaxshi, seni miyang yaxshi ishlarkan. Men miyam IQ'yim 120. Yurgatdik, kambag'al. Bu xonasini emma yur. Chiq, Slider. Bu o'rgimcha menga tashlanib qolsa o'zi javob berasan. To'xtang, bo'lmasam to'xtang. Rekker aka, Slider. boy aka, Sizga shu. seriously. Serios. Aka, yuzimizni yopib qoldirishib ketibdi. Qani? Bittadan tort yeymiz. Tort, tort degan meni qornim to'xta. Sorry, sorry. Qornim to'g'da. Shuni yeb qo'ying bo'lmasam. To'q qornim. Shuni yeb qo'ying. Qorningiz to'q bo'lsa. Ha. Yeb qo'ydim. Aka. Yuring ketdik endi, qorin to'ydimi? Ha. Hech kim bilmasin buni. Ha, uka. Va kim qornim ochib ketdi. Ol narsa. Suvak, suvak bormi? Suvak. Bor suvak. Bitta suvak. Sizga ishonaman, siz o'g'ri emassiz Degan umiddaman deb qo'y. degan umiddaman. Ya'ni men insofli, katta insofim bor meni. Ha. Monoyatga qo'shib sizga buz beraman hozir. Ya, menga yasab berish narsa. Menga To'xtang. Yarmi bedrockdan. Ya, yarimiz bedrockdan ekanmish. Mana menda bedrock bor. Yana cho'ntagimda ham bor. Mr. Beast. Bunday buzmang. Ay. Men oshxonamizni quryapman. O Mr. Beast. Men uyimda nima edi? Almashtira olishim. Uyinglarga kirib tursam bo'ladimi? Yo'q, to'xtab turing men. Iltimos. Men uyimdan uyimga anaqa qilishim kerak. Ha. Uyimdan ishtonimni almashtirishim kerak. Ishlaringiz tez ketmaganmi? Yo'q. Mr. Beast endi sekin. Bola uchun. Ey! Chiqing boy aka, uzr. O'ldirib beraman. Beso'roq kirma. Ay, meni urdingiz. Ay, Nim. ay. Endi bunisi oshib tushdi. Ukas. Qo'l ko'taryapsan. Qara. O'ldirib qo'ying deydi. Do'stlar, do'stlar, Ja kambag'al emasmiz. Do'stlar, endi, sal yettita, bo'lolmaymiz. yettita olmos blok olib chiqib oldim, ko'rganmi sevininglar. Mr. Beast. Ha, kiravering aka. Men sizni uyingizni tozalab turaman, boy aka. Yo'q, Iltimos. yo'q, yo'q, kirmang. Hop. Qanisiz? Boy aka. Hozir men Men qo'riqchi bo'laman. Mayda tuzatib turaman. bo'ldi. Kimdir tuzatib. Pulini bering. Yo'q, hozir men uyimga kirib tur. O'rniga nechta bedrock bersam bo'ladi? Bedruk kerak emas bizga. Bormi? Uzr, va kirmang uyimga. Bizga bedruk emas, ikkita olmos blok yetadi. Aka, shamiz Yo'q, bormi? ashuni buzgani o'zim. Yo, ikkita olmos blok yetadi. O'zingiz bera oling. Buzish kerak emas bizga. Ikkita olmos blok yetadi, Rekker aka. Boy akajon. Akajon. Aka, boy aka. Ikkita olmos blok bo'ldi. Hop. Kambag'al, to'xta. Mana, to'xtang. Uyingga sovg'a bor. Voy! Nima bo'ldi? Nega? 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 Biz nimaga omadsizmiz? Sovg'ani uyingga qo'yib qo'ydim. Onam, onam. Iltimos, mana shu joyni to'g'rilaylik. O, rahmat. Mana mana yerda, u yerda emas. Qani yerda? Mana mana yerda. Qora keling. O, rahmat. To'g'rilash. O, rahmat, katta rahmat. Arzimaydi. Bu yerni o'zimiz to'g'rilab olamiz. Mana loy. To'g'rilab chiq. Ha. To'g'rilab chiqyapman, Mr. Beast. Yaxshi, bunga ancha mehnat ketdi menda. Lekin bitta creeper Bo'ldi, kelib turib po'q po'q qildi hamma narsani. To'g'rimi? Yo'llarim kimda bolta Ha, kerak? to'g'ri. Nega biz omadsizmiz? Bolta kerak. To'xta, ikkita kam berib qo'yibman. Serios, rostdan. Ha, 20 ta bo'lishi kerak o'zi. Rahmat, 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 rahmat. Mr. Beast. U berilgan Nimaga buzding? Steve boy aka. Barglarimiz o'zi ozgina. Mr. Beast o'zing xohlaganingcha uraver. Xo'p, aka ukangizga ayting, xalaqit qilmasa bo'ldi bizga. Hop, hop. Men oshxona quryapman axir. Bunga ham bizning pulimiz ketadi aka. E, tegma. Ey, rahmat. Ay, Men uryapman seni, Steve. Qaytib qo'l tekkizma ularga. e, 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 e. Uyda orqasida Kambag'aljon. Qaysi kambag'al? Ikkovimiz ham kambag'almiz. Bizni Uyimizga Yana nima- ikkita qo'yib qo'ydim, faqat atiga sal ozgincha ovqat berib tursangiz bo'ladi. Aka, siz bizning mijozimiz bo'lasizmi? Biz yangi oshxona ochdik. Biz kambag'almiz, lekin Ha, давай. 20 ta olmos blokimiz bor. Nech puldan tushyapti? Unaqa sorry, sorry, sorry. Bo'pti, xo'p, Siz- boy aka uzr. Uzrni bu so'rash kerak edi, ba? Uzr aka, uzr aka, uzr aka. Men yana bitta. Boy aka atmosfera yoqdimi? Atmosfera, sinf. Ha, yaxshi. Lekin yaxshi, lekin sal sham kerak. O'zimiz ham bilamiz, shamimiz yo'q. Uncha ko'p emas bizni ham. Cho'chqani o'ldirib, cho'chqani ko't. Yo'q, yo'q, yo'q. Astag'firullah, astag'firullah. Yo, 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 unaqa qilib ish qila olmaymiz biz. Ya, sorry. Sorry, men to'rga qamalib qoldim. Uchinchi qism ham tugay deb qoldi, to'g'rimi? Ikkinchi qism emasmi bu? Uchinchi qism bu, ikkinchi qism oldik. Ha, shunchalik dunyo tez o'tib ketyapti. Vaqt Meni tez qornim o'tyapti. och, tezda ovqat berasizlarmi yoki Boy aka yo'q? hozir kirib ketyapman. O'zbekistonni olish. Ha, mana, mana bitta zo'r gap oxirigacha. Uchta steyk bersanglar. O'zbekiston buyuk davlat. O'zbekiston Isitib beraman. Bir minutda men kelaman, so'rayman. Narsa topib qoldi. O'zbekiston buyuk davlat. Hali O'zbek bitta oshxona To'xtab turinglar, iltimos. To'xtab turinglar, men gapiray. Uyingizni, uyingizni cho'g'. Aka, To'xtab turinglar, iltimos. O'zingiz Bitta narsa bor. To'xtab turing, Mr. Beast. Bitta zo'r gap bor. O'zbekiston buyuk davlat. O'zbekiston buyuk davlat. O'zbekistonni olishmasman boshqa jahonga. O'zbekiston tengdir O'zbekistonga. Mayli, uchta steyk bering. Xayr hammaga, yaxshi dam olinglar.